Bizda ta'lim mavzusi akademik litseylarga saralash imtihonlari noma'lum muddatlarga qoldirildi. Bu haqda mutaxassisdan eshitamiz. Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 23-martdagi 212-sonli akademik litseylarga umumiy o'rta ta'lim maktablari o'quvchilarini tanlab olish, o'qishga qabul qilish, ularni o'qishini ko'chirish va o'qishdan chetlatish tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqidagi qarorga muvofiq akademik litseylarda saralash imtihonlari har yili 10-iyuldan 25-iyulga qadar o'tkazilishi belgilangan. Respublika maxsus komissiyasining qaroriga muvofiq joriy yilning 10-iyulidan 1-avgustiga qadar respublikada qat'iy karantin talablari joriy etilishi ma'lum qilindi. Shu munosabat bilan akademik litseylarda o'tkaziladigan saralash imtihonlari noma'lum muddatga qoldirilganligini ma'lum qilamiz. Saralash imtihonlari bilan bog'liq qo'shimcha ma'lumotlar doimiy ravishda Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligining edu.uz sayti hamda Telegram kanali orqali berib boriladi.